Keyingi savol. Toshkent shahrida 3ta tumandagi o'rta maktablarni onlayn ta'lim tizimiga o'tkazilishi nima uchun aynan mana shu aytaylik tartib qabul qilindiki, boisi ushbu tumanlarda bitta ikkita maktablarda kasallik qayd etilgandi. Nima uchun butun tumandagi maktablarni onlayn tizimiga o'tkazdinglar? Albatta, Toshkent shahrini xabaringiz bor, Yunusobod tumani, Mirzo Ulug'bek va Chilonzor tumandagi maktablar bir hafta muqaddam onlayn ta'lim tizimiga o'tkazilgan. Boisi ushbu tumanlarda kasallikka chalingan bolalar qayd etilishi bir muncha ortgani bunga sabab bo'lgan. Endi bizda shu epidemiologiyani bir oltin qoidasi bor. Demak, kasallikni manbayini jilovlash uchun aytaylik, o'sha kasallik o'chog'i o'rab olinishi, qamrab olinishi kerak. Oddiygina til bilan aytadigan bo'lsak, qo'lingizda bironta bir mevani chirigan joyini tozalamoqchi bo'lsangiz, albatta o'sha mevani sog' chirimagan joyini ham kesib olishga majbur bo'lasiz. Xuddi shunaqa deylik, o'sha kasallik o'chog'ini jilovlash uchun uni atrofidagi sog'lom aholi qatlamini ham qamrab olish bu epidemiologiyani yoki aytaylik profilaktik tadbirlarni eng samarali usullaridan hisoblanadi. Endi yuqumli kasalliklar tarqalganlik darajasida ham oltin qoida shuki, u ham bo'lsa kasallik manbayini aniqlash, o'sha joyda ushlab qolish, ya'ni jilovlash va profilaktik tadbirlarni o'tkazish orqali kasallik o'chog'ini bartaraf qilish. Bu bizning asosiy vazifamiz hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan bu kabi qaror qabul qilinishiga sababchi bo'lgan holat, demak, virus havo tomchi yo'li bilan yuqadi. Muloqot yo'li bilan yuqadi. Aynan mana shu kasallik aniqlangan maktablar hududlarida kasallik qo'zg'atuvchisi, ya'ni kasallik manbayi bo'lgan shaxslar borligi, u ushbu virusni havoda bo'lish ehtimoli, qolaversa muloqot orqali, ya'ni o'sha aytaylik ko'chada yurish, transport vositalaridan foydalanish yoki masalan jamoat joylariga borish nuqtai nazardan kasallikni boshqa odamlarga yuqib qolish ehtimoli borligidan kelib chiqib, bu kabi qarorga kelinadi.